Assalomu alaykum hurmatli aziz vatandoshlar. Biz Samarqand viloyati, demak, Urgut tumaniga keldik. Bu yerdagi kelishimizdan maqsadimiz Siroj akamizda gipka kamin qilinayotgan ishlarini va tayyor holatlarini sizlarga taqdim etamiz. Albatta sizlarga yoqadigan bo'lsa, bizning videolarimizni o'tkazib yubormoqligingiz uchun qizil tugmacha va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalaringiz, biz yangi videolarni tomosha qilishlaringiz mumkin. Unday bo'lsa, biz videoni obzorini boshladik. Assalomu alaykum. Siroj aka, yaxshimisiz? Kayfiyatlar? Hormaysizlar endi. Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli O'tkir kanalining obunachilari. Hammalaringiz yaxshimisiz? Musofir deyilgan hammasi sog' salomat yuribdimi? Ishlaringizga omad. Mana bu keyingi ishimiz Urgutda qilingan ishimiz, turist kvadratlik ishimiz bu yerda. Bu yerda orqalar mana shunaqa oq mramor fasonda, oldi ham oq mramor fasonda, darvozaxonalar g'ishcha fasonda bo'ldi. Endi hozir bu yerda nasib qoldi obzor qilib, nima o'tamiz. Xazinamiz o'zini assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Biz uyda demoqchiga shu vaqtlardik. Qaysi bozorlarga hisoblab shahar bordik. Shaharda ko'rdik, bizga yoqmadi. Shu telefon orqali vaqtlari pastarama borib, mashorani topdik. Shu odam uyga kirgizib, shu yasagan materiallarni hammasini ko'rsatdi bizga. Bizga maoshi oson yoqdi. Ustani o'zi ham maosh osonni bizga tavsiya qildi. Mana o'qib yopishtirdik. Ko'zona havas qilyapti. Hayron qolib so'rayapti, surishtiryapti. Ustaga kattagan rahmat aytaman men. Xursandman. Qilgan yordamidan, qilgan ishlar xursandman. Sizga yoqdi, ha? Qo'shnilaringizga hammaga yoqdi. Hammaga. Nari ko'chadan, yo'ldan o'tgan odam qarab havas qilib o'tyapti. Bizdan kamchilik bo'lmadimi? Yo'q. Minnatdorman. Xursandman. Rahmat sizga. Sizga ham katta rahmat. Unday bo'lsa biz to'liq bitta video qilaylik, ha? Mana, Sirojniki orqa tomoni, ha? Necha kvadrat? 164 kvadrat tomoni orqasi. Polностью oq mramor fasondan foydalandik. Hech qanaqa plastersiz. Plaster tanlanmadi, chunki bu yerda tiyagalar bor edi. Tiyagalarni ham o'zim ustalarga aytdim, mana shuni korishniy rangda qilingizlar. Zalotiska qilingizlar. Чтобы agar bu yerga plaster tanlamaymizdan, mana shuni o'zi как plasterga o'tib ketadi dedim-da. Mana shu korishniy rangda qilinsin deb. Hozir endi mana plaster qilinmasa ham abnormal bir xillik ham juda ajoyib, juda chiroyli chiqdi. To'g'risi bitgani kirib oldik, yegani yo'q. Hozir keldim men. Hozir ko'rib o'zim baxtdilim ochildi, to'g'risi juda ajoyib, juda chiroyli chiqdi. Ustalarni ham qo'lida ko'rmasin. Ustalar ham juda chiroyli yapti. Endi aka buni demak hozir bu nima deb nomladi? Mramor. Oq mramor bu. Oq mramormi? Shunday ko'rinishdan ma'lum oq mramor. Spesiallik mana shoflariga sal ochroq fon berildi, shoflariga. Aha. Shoflarga ochroq fon berildi. Unga qaraganda однотонный ko'rinsin degan maqsadda. Uzoqdan qaraganda shunday ko'rinyapti. Polностью endi videoda ham nasib shunday ko'rinadi. Kechasi shoflari yaltirab turgan shofu aniq ko'rinib turadi. Ha, kech. Qarang, bu kechqurun laklana o'zi lakdan chiqib bo'ldi, o'sha bitta bu yer. Kechqurun svet yonadi boshqalar, hamma shof отдельно yaltirab turadi. Отдельно. Hamma shof отдельно yaltirab blestib turadi. Xudo xolasa kechqurunda tushgan rasmlar ham bor, kechqurun juda uzoqroqdan tushgan ekan. Endi ko'ramiz. Agar mana shu videoga qo'shib yuboramiz. Bu yerda mana shu uyda men katta uy tomon bo'lgan, polностью, u yoqda kichkina, bu yerda garaj bor, yana kichkina remekalar shu. Mana shu tomon dakansa burchakgacha shunaqa oq mramor fasonda qilindi. Endi bu yerlarga burchakkalar teriladi, deyapti, xudo xolasa. Juda ajoyib, chiroyli ko'rinib qoladi. Mana bu tomonlar uzunasiga shu burchakgacha oq mramor fasonda tanlanadi. Uzunasiga demak oq mramordan bo'lgan. Просто bu yerga shunday o'zi o'ylagani plaster qilishga iloji yo'q-da o'tganga. Plaster qilishga iloji bo'lmaganidan sababi shu o'ylab turib shu narsani shunga taklif kiritdim uy egalariga ham, ustalarga ham. Hammasiga ma'qul keldi. Mana xudo xolasa tugadi obyektimiz. Juda ajoyib chiqibdi. Sizga ham yoqdi. Sizga ham yoqdi to'g'risi. To'g'risi menga ham yoqdi do'stlar mana. Kemo qarang, misol uchun hozir men eshitib aytyapti, ko'p bordi, to'g'risi borganda ko'rsatdim. Mana shu fasonni o'sha tasavvurlab berdi uyda, tasavvurlab bergandan keyin o'sha sezyapman, mana shu narsa o'sha ma'qul keladi bu yerga. O'zim sezyapman shu narsani. Endi bu qarang, oralarida hammasi tomircha bo'lib turib, qorachalar hammasi tomircha bo'ladi. Bunaqa bir chiziq emas, tomirchaga o'xshab chiqadi. Как bunday joy mramor kaminlar ular o'shanaqa narsa bo'lib chiqadi. Endi bundan qarang. Misol uchun xohlagancha yuvib olsin, xohlagancha karcher deb oldim, boshqa qiladimi? Bu narsa bu klikdan ko'chib ketmaydi.
ko'chib ketmaydi, boshqa qolmaydi, rangi o'zgarib qolmaydi. U narsaga 100% garantiya. Issiqqa, sovuqqa 100% garantiya. Hech narsa 100% garantiya. Уже bu sinovdan o'tib bo'ldi. Sinovdan o'tib bo'ldi bu narsa. Hech qanday emas. Hozir endi ichkarilardan bir ko'rsataylik. Darvozaxonalarimizni. Keyin oldinlardan bir ko'rsataylik. Endi darvozaxonani ham bir ko'raylik. Darvozaxona hamshagi oldingi trendimizdagi g'ishcha fasonda bo'lgan. O'zim ko'rib juda zavqlandim. Men keling, bir darvozaxonani bir tomosha qilaylik. Mana darvozaxonamiz. Bir ajoyib, bir go'zallik. Lekin to'g'risini aytadigan bo'lsa, aka lol qolyapmiz. Akamiz ishlariga juda chiroyli niyatda chiqqan. Mana bu aka endi bu qanaqa nomlanadi bu? Bu endi g'ishchani mix variantida, g'ishcha mix variantida. Mix variantida bo'lgani. Bu mana qarang, aktozlarga mramor fasonda qilingan. Polni bu ham mramor, korishnoy mramor bu lekin. Korishnoy mramor, spesialni mana romlarga qarab bu narsani ham o'zim hammasini o'zim ideyam, o'zim o'ylab, shunday o'zim chiqargan. Что korishnoy bir xil bo'lsin. Bu korishnoy mana bu yerda qarang. Bu sariq g'ishtirangilar, bu qora. Mana bunaqa sariq, bu har xil bor buning ichida. Har xilcha rang bor buning ichida. Mesela qora bor, qizil bor, seri, oq bor. Hammasi har xilcha rangda bu narsalarda. Endi bu yerda ishonmalar bordi, borgan vaqtda videolarda ko'rganlar, ko'rsatayotganlar bo'lsa, bu o'zimni uyimni fasonini xuddi shu narsa yoqdi uy egalariga shu narsani bu yerga olib chiqardi. Faqat bu endi bu qora bo'lganini qarashinoylar, burchak aptozlarga bu korishnoy tanlandi. Shu fason mix variant. Demak, uyingizni orqasiga biz har doim borganimizda bunaqasidan borda, ha? Shu amakimiz ko'rdi-yu, demak yoqtirdi. Demak, darvozaxona ichiga joylashtirsak bo'ladimi, ha? Xuddi shu narsa uyim darvozaxonamga bo'lsin dedi. Xuddi shu narsa darvozaxonaga keldi mana. Amaki sizga qanday yoqdimi? Haqiqatda men ustani vaqtdan ustani uyga borib, borganimdan shu tashqariga yopishtirgan usta o'zini uyga o'zimga bir chiroyli ko'rindi-da. Chiroyli ko'rindi, men aytdim, darvozaxonaning ichini mashina o'rnimizni ustaga aytdim. Usta haqiqatda darvozaxonaga shu narsani tayyorlab berdi bizga. Mana hozir yopishtirildi. Biz darvozaxona xuddi ustani uyiga qarang. Hozir ko'p joylarga bordim deyapsiz, o'zimga ham aytdingiz shu gapni. Boshqa joylardagi ko'rgan narsangiz sifati bilan bu yerda men olib kelgan material sifatida farqi bormi? Farqi bor. Sizdingizmi? Ustomasizligi farqini sizdingiz, to'g'rimi? Men o'zim ustomasam bunday agini bilaman-da, sifatsiz narsani bilaman. Shaharda bordik, bir ikki tuchkaga kirdik, ko'rdik. Boya ham aytdim, bizga yoqmadi bu narsa. Yoqmadi, keyin shu telefon orqali internet orqali demak. Telefonga oqtarib pastlarga bordi. Bu farqi bor ekan. Bu usta pastlarga ekan. Oxiri topib oldik, shu telefon orqali usta mana o'zini uyiga yetaklab bordi. Uyini ham ko'rdik, qilayotgan ishini ham ko'rdik, chiqarayotgan narsasini ham ko'rdik. Rahmat, mana chiqarayotgan narsasi bizga yoqdi, olib keldik, mana uyga qildik. Katta rahmat sizlarga ham. Endi old tomonni bir ko'rsataylik, O'zbekbek. Demak, bu chiqish joylari ichkarilarga aka teg yopishtirilgan ekan. Mana oldi tomoni mana. Oldi tomonga ham xuddi shunaqa, orqa qanday bo'lsa shunday qilindi. Bularga o'zim maslahat berdim ustalarga, mana shunday korishnoy holatda qilinsin. Hamma tegalar. Что korishnoy bilan bu juda yaxshi bir-biriga mos tushadi. Oq murabbi bilan korishnoy, qora ham. Qora qilamizmi deb bir maslahat qildik, keyin korishnoyga to'xtadik. Bu yerda shunday bis plastik, hech qayerga plastik bo'lgani yo'q. Hamma joy mana shu oq murabbi, tomirchalar, attozlar mana, zalotiska qilingan hamma joy. Bu yerga shu bu materialga umuman garantiyasi bor. Ko'chib ketmasligiga, rang ochib ketmasligiga, issiq sovuqqa shunday 100% turib beradi. Faqat samimgina shu devor orqadan tushib ketmasa bo'ldi. Devor tushib ketmasa, mana bu narsani o'zi ko'chib ketib yo tushib qolmaydi bu. Mana shu narsa ko'chib qolmaydi. Faqat orqada devor normallik qilingan. Demak, shu vaqtdan yoki bo'lmasa paxsadan yoki g'ishtdan nimadir, ha, ichkari tomondan. Mana bu avoydan mana shu gipkamin o'zi hech qachon tushib qo'y boshqa narsaga yengil narsa bu. Havo, devor polni havo olib turadi bunda. Nafas olib turadi. Bu ustidan urilayotgan laklar ham vadimnoy lak. Imal lak emas. Vadimnoy bo'lgandan keyin o'sha spetsiyani qilib shuni o'ziga tortib bo'lgandan keyin bu o'sha tamom bu.
Mana shu hamma deja teshikchalar va o'zi devor havo olishni boshlaydi. Hech qanaqa o'zgarmaydi. Yana bitta narsani aytib beraylik-da. Oldingi videolarimizda ham aytganmiz. Akalar mana shu apparatda kesiladi, to'rt burchakligi. Bu apparatda ko'rgan odam qoyil qolyapti, hayron qolyapti. Nimaga? Bu to'rt burchak. Akalar bu apparatda kesiladi. Yomon chiroyli chiqdi. Yana bir to'xtalib o'taylik haqiqatan. Bu stanok, hammasi stanokda kesiladi. U g'ishcha variantdan, bu tosh variantdan, sokol variantdan hammasi apparatda kesilgandan keyin, stanokda kesilgandan keyin mana bu shoflar bir-biriga hammasi idealni tushadi. Mana misol uchun mana shu yerga ham ip tortib yo mix tortib urgani yo'q. Biz ikkita uchta qatorga bitta ip tortib oladi, ikkita uchta qatorga. Har bittasiga tortish kerak emas. Mana liniya bir-biriga chotga tushib kelaveradi. Bir-biriga. Ha, umuman katta kichkina bo'lib qolib, ustalar ham terishga qiynalmaydi umuman. Ustalar terishga qiynalmaydi. Endi biz narigi tom uzoqroqdan bir old tomonini ko'rsataylik. Bir video bir qarang, bir ko'rsating. Uzoqroqdan juda chiroyli ko'rinar ekan bu. Mana endi bu yerdan ko'rinishini qarang. Shuni shu ko'rinishda bir juda boshqacha ko'rinish, boshqacha hid. Bagajda. Ha, endi toza men o'zim shuni maqtab yormayman bu yerda. Shu xalqimiz mana ko'rib o'zlari baho berishsin. Nimaiki fikr bo'lsa kommentariyada qoldirib. To'g'risi shu yillik xizmatida hamisha shu yillik xizmatdan yil beradi bahosini ishimni. Shu musofirda yurganlar ham hammasiga ishiga omad. Tani joni sog' bo'lsin, oilasini bag'riga eson-omon yetib kelsin. Shu nima ham deymiz yana. Aka sizda ham ishingizga omad. Charchamang. El xizmatda mana Urgut tumaniga, Seliskiga kelyapmiz. Boshqa demak, Toshkentgacha yuklaringiz chiqdi. Qashqadaryoga, Xudo xolisa akalar bu Sirxondaryoga ham bo'layotgan zakazlar bor. Hammasini ko'raverasiz. Demak, sifat bo'lyapti. Chet viloyatlar demak talabga javob berganligi uchun zakaz bo'lyapti. Akalar hammaning kasbga baraka. Biz bitta narsaga to'xtalmadik lekin. Bu narxini aytish istab chiqdi. Narxiga. Qo'yildik. Mana shu narsaning narxi 60 ming so'm 1 kvadrat. 60 ming so'm. Kleysi lak qo'shib beriladi. 1 kvadrat 450 gram kley qo'shib beriladi. Lak polni qo'shib beriladi. Samarqand bo'yicha dastavka besplatniy. Samarqand bo'yicha yetkazib beraman. Necha kvadrat bo'yadigan bo'lsa. Bu kesilishlar ham hammasi stanokda kesiladi. Standart kesiladi. Kesishlar hammasi ichida 60 ming so'm narxi buni. Usta haqi adilmi? Ichkari, tashqari farqi yo'q, ha? Ichkari, tashqari. O'sha g'ishcha ham, mana bu oq miram hammasi bir xil narxda. 60 ming so'm. 60 ming so'm bu narx. Usta haqi adilni bo'ladi. Usta haqi to'g'risi, pastdan videolarni aytaman. Uyda egalari bilan ustalar o'zlari kelishib, xohlasa o'zlari topsin ustani. Ustasi bo'lsa, hech qanday muammo yo'q. Shunday telefon qilib shuncha zakaz beradi, olib beraman. O'zlari ustalar teraveradi. Demak, yana ham bitta narsani eslatib o'taylik. Sirojin aka, charchamang, kasblaringizga baraka. Juda chiroyli, ajoyib chiqibdi aka. Qo'lingizga ko'rmasin. Rahmat. Kanalingizga rivoj. Katta rahmat hammalaringizga. Omon bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar.